Сахар, ya'ni qandli diabet kasalligi bilan og'riyotgan yoshi katta ota onalarimiz yoki yosh navqiron yigitlarimiz uchun ajoyib yangilik. Bu Misr shahrida tayyorlangan, tabiiy giyohlardan tayyorlangan, 20 xil dorivor o'simliklardan tayyorlangan bu tabiiy mahsulotimiz. Buni hech qanaqa firmalarga, kompaniyalarga hech qanaqa ta'siri yo'q. Buni halol tabiblarimiz tayyorlaydi. Inson organizmi uchun nojo'ya ta'siri yo'q. Buni сахар i o'ta balandlarni normaga olib tushadi. Nima desam bo'ladi, результат o'zimizdan olingan, o'zimizni ishonchimizni oqladi. Shuning uchun sizlarga tavsiya qilyapmiz. Bemalol telefon qilib ma'lumotlarni olishinglar mumkin. Quyidagi raqamlarga murojaat qilishinglar mumkin: 91 kodi bilan 611 01 21. Nozimjon hoji desanglar, bemalol sizlarga batafsil ma'lumotlarni tushuntirib boramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.